Men safarga ketyapman, xotin, ruxsatimsiz chiqma ko'chaga. Xo'p bo'ladi, dedi ayol jim, xotirjamlik cho'kdi o'rtaga. 2 kuncha o'tib oradan, taqilladi darvoza sekin. Kim u ayol so'radi undan. Men otangning do'stiman, qizim. Otang betob yotibdi uyda, shuni senga aytgani keldim. Ayol dedi titroq kuyda. Shifo bersin, yaxshiyam bildim. Borolmayman lekin, ming afsus, erim ketgan olis safarga. Chiqma degan ko'chaga essiz, kelsa borib kelamiz birga. 2 soat o'tmasdan yana taqilladi darvoza qattiq. Kim u ayol dedi baralla. Ukangizman, gapirdi achchiq. Otam biroz og'ir ahvolda, sizni so'rab kutyapti xalak. Padaringiz axir har holda tosh emasdur sizdagi yurak. Ukajonim, xato o'ylama. Pochchang kelsin safardan qaytib, hech qayerga chiqma deganda, shifo bersin, borib qo'yaytib. Uka ketdi qaytib ortiga. Opa biroz siqildi, yondi, alam qildi ketolmay birga, sadoqati tufayli qoldi. 2 kundan keyin darvoza taqilladi yaqinroq tushgan. Ayol ko'ngli o'rtanib rosa, ulgurmadi kim u deyishga. Opa, otam qildilar qazo, bosmadingiz bir bora qadam. Ayol yig'lab derdi: ey Xudo, jannatlarga kirsinlar dadam. Hech narsani o'ylamay ayol darvozadan chiqmoqchi bo'ldi. Shu payt ketdi yeriga xayol, choram yo'q deb yerga yiqildi. Uka jahl qildi-yu qaytdi, tushunmasdan opani bir zum. Shunday bo'lgan zamoni u payt, telefonlar bo'lmagan udum. 3 kun o'tib safardagi er qaytib keldi sog'u salomat. Voqeani tinglab eridir, bormabsanda attang o'sha payt. Gapingizni yerda qoldirsam, gunohidan qo'rqaman buni. Indamasdan bilganim qilsam, qiynalaman oxirat kuni. Yig'lagancha uxladi ayol, tushga kirdi o'lgan otasi. Unga kulib qo'ydi-da xiyol, qizim yaxshi dedi hammasi. Bir amaling yoqib Xudoga, Alloh menga mukofot berdi. Itoatgo'y bo'lgan erga, jannatimiz hammamiz endi. Qara, jannat ro'yxatlarida onang, ukang, ering va o'zing. Qarindoshlar jamdur barida, oldimda ham yorug'dur yuzing. Qay holatda o'lsa ham bari, jannatlarga bo'lar musharraf. Sevintirding jon qizim mani, sening otang ekanim sharaf.